Agar siz har oy telefoningizga pul tashlaysiz, internet paket olasiz. Lekin baribir oyning oxiriga yetmasdan balansingiz erib ketayotganini sezsangiz, bu video aynan siz uchun. Bugun men juda muhim mavzuni ochib beraman. Yashirin tariflar, ya'ni operatorlar faol reklama qilmaydigan, lekin ayrim abonentlar ulab olishi mumkin bo'lgan arzonroq yoki qulayroq tariflar haqida gaplashamiz. Bu ma'lumot hamma uchun kerak, talaba uchun ham, taksichi uchun ham, tadbirkor uchun ham, ota-onasi uchun aloqa to'lovini qiladigan farzandlar uchun ham. Men sizga qaysi joylarda imkoniyat borligini, nimalarga ehtiyot bo'lish kerakligini, operatorlar nimani ochiq aytmasligini va tarif tanlashda qanday xatolarga yo'l qo'ymaslikni tushuntirib beraman. Videoni oxirigacha ko'ring, chunki eng muhim maslahatlar amaliy qismda bo'ladi. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling va like bosib qo'ying, chunki bunday ma'lumotlar pulingizni bevosita tejaydi. Oldin mobil aloqa tariflari ancha sodda edi. Masalan, bitta tarifda oyiga falon so'm to'laysiz. Sizga falon daqiqa, falon megabayt yoki gigabayt internet, falon SMS beriladi dedi. Tamom. Kim ko'p gaplashsa, daqiqasi ko'p bo'lgan tarifni tanlardi. Kim internet ko'p ishlatsa, internet paket olardi. Kim kam ishlatsa, minimal abonent to'lov bor tarifda yurardi. Hozir esa vaziyat ancha o'zgardi. Operatorlar tariflarni juda ko'paytirib yubordi. Ommaviy tariflar, arxiv tariflar, maxsus tariflar, aksiya tariflari, faqat ilova orqali ko'rinadigan tariflar, faqat ma'lum hudud uchun beriladigan tariflar, faqat yangi sim karta olganlarga beriladigan tariflar, faqat boshqa operatordan raqam ko'chirib kelganlarga beriladigan takliflar bor. Bundan tashqari, ayrim tariflar reklama qilinmaydi. Saytning asosiy sahifasida ko'rinmaydi. Ofisga borsangiz ham birinchi bo'lib aytishmaydi. Mana shuning uchun odamlar yashirin tarif deb ataydigan holat paydo bo'lgan. Men bu yerda bir narsani aniq aytib qo'yaman. Yashirin tarif degani noqonuniy yoki sirli narsa degani emas. Ko'pincha bu rasmiy mavjud bo'lgan. Lekin keng reklama qilinmaydigan yoki faqat ma'lum shartlar bajarilganda ulanish mumkin bo'lgan tarifdir. Masalan, operator sizga oddiy 7 ming so'mlik tarifni tavsiya qiladi. Lekin sizning foydalanishingizga mos 35 ming so'mlik eski tarif mavjud bo'lishi mumkin. Yoki siz oyiga 100 ming so'm sarflayapsiz. Lekin aslida 25 ming so'mlik paket sizga yetarli bo'ladi. Farq katta. Bir oyda 25 ming so'm. Bir yilda 240 ming so'm. Agar oilada darta raqam bo'lsa, bu 2 million so'mdan oshadi. Asosiy o'zgarish shundaki, operatorlar daromadi faqat qo'ng'iroqdan emas, balki internet qo'shimcha xizmatlar, kunlik paketlar, avtomatik uzaytiriladigan obunalar, pullik content roaming, tezlik cheklovi olib tashlash kabi xizmatlardan ham oladi. Siz tarifni arzon deb o'ylaysiz, lekin ichida noqulay shart bo'lishi mumkin. Masalan, internet ko'p beriladi, lekin faqat tunda ishlaydi. Yoki ijtimoiy tarmoqlar cheksiz deyiladi, lekin video ko'rishga cheklov bor. Yoki abonent to'lovi past, lekin paket tugasa, har megabayt juda qimmatga tushadi. Shuning uchun bugun men sizga tarifga faqat narxiga qarab emas, balki butun shartlarga qarab baho berishni o'rgataman. Asosiy qism 1. Nimalarni bilish kerak? Kim xavotir olishi kerak? Kim xavotir olmasa ham bo'ladi. Birinchi navbatda siz o'zingizning real foydalanishingizni bilishingiz kerak. Ko'pchilik odam tarifni ko'r-ko'rona tanlaydi. Do'sti, menda zo'r tarif bor deydi, u ham ulanadi. Reklamada cheksiz internet deydi. Darrov o'tadi. Lekin har bir odamning aloqa odati boshqacha. Masalan, birinchi holat, talaba. U kun bo'yi Telegram, Instagram, YouTube, TikTok ishlatadi, lekin deyarli qo'ng'iroq qilmaydi. Uning uchun daqiqasi ko'p bo'lgan qimmat tarif foydasiz. Agar tarif chaqishi 1000 so'm bo'lib, ichida 3000 daqiqa va 20 giga internet bo'lsa, bu talaba 3000 daqiqaning 2800 tasini ishlatmaydi. Unga kiritilmaydi 1000 so'mlik. Interneti ko'proq, daqiqasi kamroq, tarif foydaliroq bo'lishi mumkin. Yoki ayrim operatorlarda ijtimoiy tarmoqlar uchun alohida paket bo'lsa, u ham mos keladi. Lekin u cheksiz so'ziga aldanmaslik kerak. Chunki cheksiz degani har doim ham haqiqiy cheksiz degani emas. Ba'zan tezlik pasayadi, ba'zan faqat matn va suratga ishlaydi. Video ko'rishga esa asosiy trafik ketadi. Ikkinchi holat, ota-ona yoki yoshi katta inson. Ular asosan qo'ng'iroq qiladi, WhatsApp yoki Telegramda gaplashadi. Internetni juda kam ishlatadi. Bunday odamga 1 giga internetli tarif kerak emas. Unga abonent to'lovi past, tarmoq ichida daqiqalari ko'p. Interneti 35 giga bo'lgan tarif yetarli bo'lishi mumkin. Lekin amalda ko'p oilalarda farzandlar ota-onasiga
eng katta paketni ulab qo'yadi. Chunki internet tugab qolmasin deb o'ylaydi. Natijada o'yiga 20 ming so'm ketadi, ota-ona esa 5 giga ham ishlatmaydi. Men bunday holatlarni juda ko'p ko'rganman. Odamning telefonda 30 gigabayt qolib ketadi. Lekin keyingi oy yana yangi paket yoziladi. 3-holat. Taksichi, kuryer, savdo vakili. Bu odamlar xarita, messenger, qo'ng'iroq, mijozlar bilan aloqa, ba'zan internet orqali buyurtma tizimlarini ishlatadi. Ularga aloqa uzilmasligi muhim. Bu yerda eng arzon tarif har doim ham yaxshi emas. Masalan, siz oyiga 35 ming so'mlik tarif oldingiz, ichida 1 giga internet bor. Lekin siz kuniga xarita va ilovalar bilan 7-8 so'mga ishlatsangiz, 1 giga 12-13 kunda tugaydi. Keyin har kuni qo'shimcha paket olasiz. 5 ming, 7 ming, 20 ming so'm. Oyning oxirida 35 minglik tarif 9 mingga aylanadi. Shuning uchun doimiy internetga muhtoj odamlar uchun paket hajmi, tezlik, hududdagi qamrov va paket tugagandan keyingi narx juda muhim. 4-holat, 2 sim karta ishlatadigan odamlar. Ko'pchilikda bitta raqam qo'ng'iroq uchun, ikkinchisi internet uchun. Bu ba'zan foydali bo'ladi. Lekin nazorat bo'lmasa, 2 barobar sarfga olib keladi. Masalan, birinchi sim kartada abonent to'lovi 40 ming, ikkinchisida 60 ming, jami 100 ming. Aslida esa bitta 7 ming so'mlik to'g'ri tarif ikkala ehtiyojni qoplashi mumkin edi. Yoki aksincha asosiy raqamda qimmat tarif turibdi, lekin internetni baribir ikkinchi raqamdan ishlatyapsiz. Demak, asosiy raqamdagi qimmat paket bekorga to'lanmoqda. Endi kim xavotir olishi kerak? Agar siz har oy balansga qo'shimcha pul tashlashga majbur bo'lsangiz, xavotir oling. Agar tarifingiz qancha turishini aniq bilmasangiz, xavotir oling. Agar sizda qanday pullik xizmatlar ulanganini bilmasangiz, xavotir oling. Agar nega pul ketdi degan savol sizda o'yga kamida bir marta paydo bo'lsa, albatta tekshiring. Agar siz bir necha yildan beri eski tarifda yursangiz, bu ham ikki xil bo'lishi mumkin. Ba'zi arxiv tariflar juda foydali. Ba'zilari esa hozirgi tariflarga nisbatan qimmat va noqulay. Shuning uchun eski tarif yaxshi yoki yangi tarif yaxshi deb umumiy hukm chiqarib bo'lmaydi. Hisob-kitob qilish kerak. Kim nisbatan xavotir olmasa ham bo'ladi. Agar siz har oy bir xil abonent to'lovi to'laysiz. Paketlaringiz doim yetadi. Qo'shimcha xarajat chiqmaydi. Ilovada barcha xizmatlar ko'rinib turibdi va siz shartlarni tushunasiz, unda vaziyatingiz yomon emas. Lekin baribir yilga kamida 2 marta tarifingizni qayta ko'rib chiqishni tavsiya qilaman. Chunki operatorlar shartlarni o'zgartiradi, yangi takliflar chiqaradi, eskilarni arxivga o'tkazadi. Bugun eng foydali bo'lgan tarif yarim yildan keyin oddiy yoki qimmat tarifga aylanib qolishi mumkin. Keling, raqamli misol qilamiz. Siz o'yiga 65 ming so'mlik tarifdasiz. Ichida 25 gigabayt internet, 1000 daqiqa, 1000 SMS bor. Sizning real ishlatishingiz 12 gigabayt internet, 1 daqiqa SMS deyarli yo'q. Demak, siz paketning yarmidan ham kamini ishlatyapsiz. Agar operatoringizda 35 ming so'mlik tarif bo'lib, 15 giga internet va 300 daqiqa bersa, siz oyga 30 ming so'm tejaysiz. Bir yilda 360 ming so'm. Endi oilangizda 5 ta raqam bo'lsa, bir yilda 1 million 800 ming so'm. Mana yashirin tariflarni qidirishning haqiqiy ma'nosi shu, bir martalik emas, doimiy tejash. Yana bir misol, siz oyiga 30 ming so'mlik tarifdasiz, lekin internet yetmaydi. Har oy 3 marta 10 ming so'mlik paket olasiz. Jami 60 ming. Ko'rinishda tarif arzon, amalda qimmat. Agar 25 ming so'mlik tarifda internet 2 barobar ko'proq bo'lsa va qo'shimcha paket olish shart bo'lmasa, aslida qimmatroq tarif sizga arzonroq tushadi. Odamlar mana shu joyda ko'p adashadi. Tarif narxini ko'radi. Oylik umumiy xarajatni hisoblamaydi. Endi eng muhim qismga o'tamiz. Operatorlar odatda katta harflar bilan ko'rsatmaydigan shartlar. Men buni tarifning mayda yozuvlari deb atayman. Siz har qanday tarifga ulanishdan oldin aynan shu mayda joylarni tekshirishingiz kerak. Birinchi tuzoq cheksiz so'zi, cheksiz internet, cheksiz Telegram, cheksiz YouTube, cheksiz ijtimoiy tarmoqlar deyiladi. Lekin savol bering, tezlik cheklanadimi? Faqat ma'lum ilovagami? VPN ishlatsa hisob boshqacha bo'ladimi? Video sifati cheklanadimi? Hotspot, ya'ni telefon internetini boshqa qurilmaga tarqatish mumkinmi? Masalan, ayrim tariflarda ijtimoiy tarmoqlar cheksiz bo'ladi. Lekin ilova ichidagi tashqi havolalar, reklama, video yoki qo'shimcha servislar asosiy internet paketdan sarflanishi mumkin.
Siz Instagram cheksiz deb o'ylaysiz, lekin o'yinning o'rtasida asosiy interneti tugaydi. Ikkinchi tuzoq. Paket tugagandan keyingi narx bu juda muhim. Sizda 20 giga internet bor, tugadi. Keyin nima bo'ladi? Internet o'chadimi? Tezlik 64 kbit sekundga tushadimi? Avtomatik qo'shimcha paket ulanadimi? Har megabayt uchun alohida pul yechiladimi? Aynan shu joyda ko'p odam pul yo'qotadi. Masalan, megabayt narxi kichkina ko'rinadi, lekin telefon fon rejimida yangilanishlar, rasmlar, video, zaxira nusxalar orqali yuzlab megabayt ishlatib yuboradi. Natijada balans birdan kamayadi. Uchinchi tuzoq abonent to'lovi yechilish vaqti. Ba'zi tariflarda to'lov har 30 kunda, ba'zilarda kalendar oy bo'yicha, ba'zilarida kunlik yechiladi. Agar siz tarifni oyning 28 kun ulasangiz, keyingi yechim qachon bo'lishini biling. Yana balansda yetarli pul bo'lmasa nima bo'ladi? Tarif to'liq ishlamay qoladimi? Kunlik rejimga o'tadimi? Paketlar bloklanadimi? Ayrim holatlarda odam 2-3 kun balans to'ldirmaydi. Keyin paketlar qayta tiklanmaydi yoki abonent to'lovi yechilganda kutgandek xizmat ishlamaydi. 4-tuzoq eski tarifdan chiqib ketish. Ba'zan siz arxiv tarifda yurasiz. Unga yangi abonentlar ulana olmaydi, lekin sizda saqlanib qolgan. Agar siz undan chiqib ketsangiz, qaytib ulana olmasligingiz mumkin. Shuning uchun hech qachon shoshilib tarif o'zgartirmang. Avval eski tarifingizning barcha shartlarini yozib oling. Abonent to'lovi, internet daqiqa, paket tugagandan keyingi narx, muddat, qo'shimcha xizmatlar. Keyin yangi tarif bilan solishtiring. Agar yangi tarif faqat birinchi oyda arzon bo'lsa, keyingi oy qimmatlashsa ehtiyot bo'ling. 5-tuzoq aksiya muddati. Masalan, 3 oy e-xizmatda chegirma yoki 1-oy bepul deyiladi. Juda yaxshi. Lekin 4 oydan keyin narx qancha bo'ladi? Sizga SMS keladimi? Avtomatik qimmat tarifga o'tib ketmaysizmi? Aksiyalar odatda yaxshi, lekin odam muddatni unutgani uchun keyin ortiqcha to'laydi. Men tavsiya qilaman. Aksiya tarifga ulansangiz, telefoningiz kalendarga eslatma qo'ying. Masalan, tarif aksiyasi 25 mayda tugaydi, tekshirish kerak deb yozing. 6-tuzoq faqat yangi abonentlar uchun takliflar. Operatorlar yangi mijoz jalb qilish uchun juda qulay shart beradi, lekin eski mijozga bermasligi mumkin. Bu ko'pchilikni ranjitadi. Men 10 yildan beri shu operatordaman. Nega menga bunday tarif yo'q? Bunday holatda sizda variantlar bor. Birinchisi, rasmiy qo'llab-quvvatlash xizmatiga yozib, sizga mos maxsus taklif bor yo'qligini so'raysiz. Ikkinchisi, boshqa operatorga raqam ko'chirish imkoniyatini o'rganasiz. Ba'zan raqamni ko'chirish jarayonini boshlaganingizda amaldagi operator sizga ushlab qolish uchun yaxshiroq taklif berishi mumkin. Lekin bu har doim bo'ladi deb kafolat bermayman. Shuning uchun hammasini rasmiy kanallar orqali tekshiring. 7-tuzoq oilaviy yoki guruh tariflari. Ular foydali bo'lishi mumkin, ayniqsa bitta odam hamma uchun to'lov qilsa. Lekin ichida limitlar bo'ladi. Nechta raqam ulash mumkin? Internet qanday taqsimlanadi? Kim asosiy abonent bo'ladi? Bittasi qarzdor bo'lsa, boshqalarga ta'sir qiladimi? Raqamdan biri chiqib ketsa, paket kamayadimi? Masalan, ota oilaviy tarif ulaydi. 4 ta raqam qo'shadi. Farzandlardan biri juda ko'p video ko'radi va umumiy internetni 10 kunda tugatadi. Qolganlar oy oxirigacha qo'shimcha paket olishga majbur bo'ladi. Demak, oilaviy tarifda nazorat bo'lishi kerak. 8-tuzoq pullik obunalar. Bu alohida katta muammo. Ba'zan odam tarifni ayblaydi, aslida pulni tarif emas, balki pullik kontent, musiqa, gudok, ob-havo, o'yin, yangiliklar, tanishuv miqdorini yoki boshqa xizmat yechayotgan bo'ladi. Har kuni bexiruz so'm, 1000 so'm, 2000 so'm ko'rinishi mumkin. Kichkina puldek tuyuladi, lekin oyga 30-30 so'm bo'ladi. Shuning uchun tarif qidirishdan oldin barcha pullik xizmatlarni tekshirish shart. 9-nuans, hududiy qamrov. Eng zo'r va arzon tarif siz yashaydigan yoki ishlaydigan joyda internet yomon ushlasa foydasiz. Masalan, uyda bitta operator kuchli, ishxonada boshqasi yaxshi ishlaydi. Siz reklamadagi tarifga aldanib o'tsangiz, keyin internet sekinligi sababli yana qo'shimcha modem, boshqa sim karta, Wi-Fi qidirishga majbur bo'lasiz. Tarif tanlashda faqat narx emas, signal sifati ham hisoblanadi. 10-nuans, roaming va xalqaro qo'ng'iroqlar. Agar siz tez-tez chet elga chiqsangiz yoki qarindoshlaringiz boshqa davlatda bo'lsa, oddiy tarif yetarli bo'lmasligi mumkin. Roamingda internet bir necha daqiqada katta pul yechib yuborishi mumkin. Chet elga chiqishdan oldin albatta roaming paketlarini tekshiring. Avtomatik internetni o'chirib qo'ying. Kerak bo'lsa lokal sim yoki eSIM variantini ko'rib chiqing.
Ko'pchilik ta'tilga borib, telefonini yo'qadi, messenjerlar yangilanadi, rasmlar sinxronlashadi va balans minusga kiradi. Bu juda real holat. Endi sizga aniq qadamlarni beraman. Men o'zim mijozlarga ham, tanishlarga ham aynan shu tartibni tavsiya qilaman. Birinchi qadam. Oxirgi 30 kunlik xarajatni tekshiring. Operatorning rasmiy mobil ilovasiga kiring. Agar ilova bo'lmasa, shaxsiy kabinetga kiring yoki kal markazga murojaat qiling. Sizga kerak bo'lgan ma'lumotlar, hozirgi tarifnomi, abonent to'lovi, qancha internet ishlatgansiz, qancha daqiqa ishlatgansiz, qancha SMS ishlatgansiz, qo'shimcha paketlar olganmisiz, pullik xizmatlar bormi? Bularni qog'ozga yoki telefondagi eslatmaga yozing. Taxmin bilan emas, raqam bilan ishlang. Ikkinchi qadam, barcha pullik xizmatlarni tekshiring. Ilovada xizmatlar, obunalar, qo'shimcha xizmatlar, kontent xizmatlar degan bo'limlarni oching. Tushunarsiz xizmat bo'lsa o'chirib qo'ying. Agar o'chirish tugmasi ko'rinmasa, operatorga yozing. Mening raqamimda ulangan barcha pullik xizmatlar ro'yxatini yuboring va men tasdiqlamagan pullik kontent xizmatlarini o'chirib bering deb yozing. Yozma murojaat yaxshi, chunki keyin dalil bo'ladi. Uchinchi qadam. Rasmiy saytdagi tariflarni solishtiring. Faqat reklama banneriga qaramang. Tariflar bo'limiga kiring. Arxiv tariflar, maxsus takliflar, ilova orqali ulanish mumkin bo'lgan tariflar. Raqam ko'chirish aksiyalari bor yo'qligini ko'ring. Har bir tarif bo'yicha quyidagilarni yozing. Narx, internet, daqiqa, amal qilish muddati, paket tugasa nima bo'ladi, ulanish narxi, o'tish narxi, aksiya muddati. To'rtinchi qadam, operatorga aniq savol bering. Kal markazga qo'ng'iroq qilsangiz yoki chatga yozsangiz, umumiy menga yaxshi tarif kerak demang. Bunday desangiz, sizga odatda ommaviy tarif tavsiya qilishadi. Buning o'rniga shunday yozing. Men oyga o'rtacha 12 gigabayt internet va 200 daqiqa ishlataman. Hozirgi tarifim falon so'm. Menga bundan arzonroq yoki shu narxda ko'proq internet beradigan barcha tariflarni. Shu jumladan arxivga o'tmagan maxsus takliflarni ayting. Mana shunday aniq savol bersangiz, javob ham aniqroq bo'ladi. 5-qadam, raqam ko'chirish takliflarini tekshiring. Agar sizning operatoringiz qimmat bo'lsa, boshqa operatorlarning raqamingizni saqlagan holda o'ting takliflarni ko'ring. Lekin shoshilmang. Avval qamrovni tekshiring. Do'stingiz yoki qarindoshingizning o'sha operator sim kartasi bo'lsa, uyingizda, ishxonangizda, yo'lingizda internet tezligini sinab ko'ring. Chunki raqamni ko'chirib o'tib, keyin signal yomon chiqsa, tejashdan foyda yo'q. 6-qadam. Eski tarifingizdan chiqishdan oldin dalil saqlang. Screenshot qiling. Eski tarif shartlari, yangi tarif shartlari, operator bergan javob, aksiya muddati. Agar keyin noto'g'ri yechim bo'lsa yoki shartlar boshqacha chiqsa, sizda murojaat qilish uchun asos bo'ladi. Men har doim shuni aytaman, mobil aloqa masalasida ham hujjat va screenshot pulingizni himoya qiladi. 7-qadam. Agar sizga tushunarsiz pul yechilsa, darhol murojaat qiling. Balansimdan falon sanada falon summa yechilgan. Buning asosini tushuntirib bering. Qaysi xizmat uchun yechilganini ko'rsating deb yozing. Agar xizmatni siz ulagan bo'lmasangiz, ushbu xizmatga rozilik berganim bo'yicha dalil taqdim eting deb so'rashingiz mumkin. Har doim madaniyatli, lekin qat'iy yozing. Ba'zan pul qaytarilishi mumkin, ba'zan qaytarilmasligi mumkin, lekin murojaat qilmasangiz hech narsa o'zgarmaydi. 8-qadam. Oiladagi barcha raqamlarni bir marta audit qiling. Ota-onangiz, turmush o'rtog'ingiz, farzandlaringiz qanday tarifda yuribdi? Qancha ishlatyapti? Kimda pullik obuna bor? Kimda internet yetmayapti? Kimda paket ortib qolayapti? Bir kechada 30 daqiqa vaqt ajrating, ilovalarni o'chib tekshiring. Ko'p oilalarda aynan shu auditdan keyin oyiga 200 ming so'm tejash mumkin bo'ladi. 9-qadam, avtomatik yangilanish va fon internetni nazorat qiling. Telefon sozlamalarida qaysi ilovalar ko'p internet ishlatayotganini ko'ring. Video ilovalar, bulutli zaxira, avtomatik yangilanish, messenjerdagi mega avtomatik yuklanishi internetni tez tugatadi. Agar tarifingiz cheklangan bo'lsa, Telegram va WhatsAppda media avtomatik yuklashni kamaytiring. Ilovalar yangilanishini faqat Wi-Fi orqali qiling. Bulutli zaxirani ham Wi-Fi ga qo'ying. Bu ham bevosita tarif xarajatini kamaytiradi. 10-qadam. Tarifni o'zgartirgandan keyin birinchi 7 kunni kuzating. Ko'pchilik tarifni almashtiradi va unutadi. To'g'risi, birinchi haftada ilovaga tez-tez kirib, internet qanday sarflanyapti, daqiqalar yetyaptimi, qo'shimcha pul yechilmayaptimi tekshirish kerak.
Agar yangi tarif mos kelmasa, erta anglaysiz va katta zarar ko'rmaysiz. Men sizga operatorga yozish uchun tayyor matn ham beraman. Masalan, shunday yozishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Mening raqamimda hozir qaysi tarif ulanganini, oxirgi 30 kunda qancha internet, daqiqa va SMS ishlatilganini, barcha ulangan pulli xizmatlar ro'yxatini yuboring. Shuningdek, mening foydalanishimga mos eng arzon tariflar va maxsus takliflar ro'yxatini taqdim eting. Paket tugagandan keyingi narxlarni ham alohida ko'rsating. Bu matnni chatga yuborsangiz, sizga ko'proq foydali ma'lumot berishlari kerak bo'ladi. Yana bir muhim maslahat, hech qachon norasmiy Telegram kanallar, noma'lum saytlar yoki yashirin kod bilan super tarif ulab beraman degan odamlarga pul bermang. Tarif faqat operatorning rasmiy ilovasi, rasmiy sayti, ofisi, USSD kodi yoki kol markazi orqali ulanadi. Agar kimdir pasport ma'lumotingizni, SMS kodni, shaxsiy kabinet parolini so'rasa, bu xavfli. Siz raqamingizni yo'qotishingiz, balansingizdan ayrilishingiz yoki nomingizga xizmatlar ulanganini ko'rishingiz mumkin. Yashirin tarif izlash kerak, lekin xavfsizlikni unutmaslik kerak. Bugun men sizga eng asosiy narsani tushuntirdim. Yashirin yoki kam reklama qilinadigan tariflar bo'lishi mumkin. Lekin ularni topish uchun shunchaki reklama ko'rish yetarli emas. Siz o'z sarfingizni bilishingiz, pullik xizmatlarni tekshirishingiz, paket tugagandan keyingi narxlarni so'rashingiz, aksiya muddatlarini nazorat qilishingiz va eski tarifdan chiqishdan oldin yaxshilab solishtirishingiz kerak. Eng katta xato bu tarif narxiga aldanish. Arzon tarif har doim arzon tushmaydi. Qimmat tarif har doim yomon emas. Muhimi, siz oy oxirida jami qancha sarflayapsiz va shu pul evaziga haqiqatan nimadan foydalanyapsiz. Agar siz shu videodagi qadamlarni bajarsangiz, ko'p hollarda oyga sezilarli pul tejashingiz, keraksiz obunalarni o'chirishingiz va o'zingizga mos tarifga o'tishingiz mumkin. Kommentariyada yozing, siz hozir qaysi operator va qanday tarifdan foydalanasiz? Oyga taxminan qancha to'laysiz? Internet yetadimi yoki doim qo'shimcha paket olasizmi? Men izohlarda eng ko'p uchraydigan holatlarni ko'rib, keyingi videolarda alohida tahlil qilib beraman. Agar video foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring. Chunki bu ma'lumotni bilgan odam har oy pulini tejaydi. Bilmagan odam esa operatorga ortiqcha to'lashda davom etadi.